Davlat test markazi ro'parasidan 7-mikron atrofidan 2 xonalik 4-qatda joylashgan, jamida 40 kvadrat, kadastrda 2 xona, 2 tomonlama proyekt ega bo'lgan g'ishtlik uyimiz sotuvga chiqyapti. Koridor qismida biza 1-2 xonasi oshxona qismi, jihozlari qoladi, gazli plitalari, moykalar o'rnatib qo'yilgan, gilamchalar to'shalgan. Kotyollar o'rnatib qo'yilgan uyimizda. Mana bu ko'rib turgan muzlatgichlar ham qolar ekan. Bu tomonda sanuzul qismi, eshiklar MDF eshiklardan harbiylar uchun qurib berilgan domlada kafilchalar bilan ta'mirlangan, vanalari, unitazlari, mana bu yerda rakvinlari normal holatda saqlangan, oyoq taglari kafil qilib qo'yilgan. Birinchi xonasini ko'rib o'tamiz. Kirgandan zal yoki spalniya qilish o'zingizning qo'lingizda. Konsertlar qolar ekan, mana bu shkaf olib ketar ekanlar. Oyoq taglari to'liq laminat qilingan uyimizda. Bu tomonda keyingi xonasi. Bu xonasi ham kattagina. Mana shu kvartira sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, pastda nomerlarni qoldirib o'tamiz. 5 qavatli domning 4-qati, 2 xonalik uglovoy bo'lgan kvartira. Kvartiramiz ikkilamchi kreditga ham beriladi. Narxi $28,900, ozroq summada kelishtirib arzon qilib beriladi.